Noodatiy zakaz do'stlar. Qaday uchun non taxta juva o'xlov. Ko'rishlaring mumkin. 35 ga 40 razmerli non taxta. Laminat, chekkalari kromka bostirilgan, apparatda qo'lda emas. Rosa pishiq qilib qilingan. Bu upakovkadan keyingi holati, ichida hozir shular turibdi. Как положено, har bir joyini o'rab berilgan. 80 dona zakaz tushgan. Xuddi shunday upakovka holatda bo'ladi. Takarniyda silliqlangan, gul solingan. Qada uchun do'stlar bu. Bu non uchun, bu qallamalar uchun. Do'stlar, buni donasi 50 mingdan to'g'ri keldi. 50 mingdan qilib berdik. Hamma rasxod o'zimizdan. Donasini 50 mingdan qilib berdik do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Barchasi 80 ta. Hozir 30 tasi o'raldi, qolgani turibdi. Endi upakovka bo'ladi bular. Kimga shunday noodatiy bir qada uchun zakazlar kerak bo'lsa, jom yoki boshqa narsani o'rniga bergani, foydalangani xuddi shunday. Uchalasi bitta komplekt. Uchalasi bitta komplekt 50 ming so'm do'stlar. Manzil Farg'ona viloyati Quva tumani. Nomerlar 33 0 36 46 56 raqamlariga aloqaga chiqishlari mumkin. Chiroyli, sifatli, tez qilib berishga harakat qilamiz do'stlar. Sizlar bilan Quvali bola Abdurahmon. Sog', salomat bo'linglar.